Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Men Namangan tumani Tepaoron qishlog'idamiz, obunachilar. Mana bunday egiz qo'ylarimiz keldi mana, obunachilar, ko'ringlar mana. Bolalari qo'chqor sog'liq hammasiniki, obunachilar, mana ko'ringlar. Maza qilib boqadigan variantidan keldi mana, obunachilar, ko'ringlar mana. Jonivorlarni egizlar mana, hammasi egiz. 6 bosh egiz qo'yimiz keldi mana, obunachilar. 12 ta qo'zisi bor. 6 tasi sog'liq, 6 tasi qo'chqor, obunachilar mana. Maza qilib boqadigan variantidan keldi mana, obunachilar, ko'ringlar. Mana. Ikkita arashani ham bor ichida mana, obunachilar. Jonivorlar haqiqiy maza qilib boqadigan variantidan keldi mana, obunachilar. Ko'ringlar. Egiz emas. Bolalari qo'chqor sog'liqda, hammasiniki, obunachilar mana. Kashtanlardan keldi mana, haqiqiy maza qilib boqadigan variantidan keldi mana. Mana obunachilar. Mana. Haqiqiy maza qilib boqadigan variantidan keldi mana, obunachilar. Muhammad Ali vaqt qo'ying bitta. Nevaram mashinga o'xshasin deganlar bittadan laykni bosib, kanalga obuna bo'lib, otangga rahmat deganda otasiga ham rahmat, obunachilar. Mana arashandi qarang, obunachilar, arashandi mana. Obunachilar haqiqiy maza qilib boqadigan variantidan keldi mana, obunachilar. Dumba oshlari ham tikka ayir dumbasi. Idishlar qaranglar, idishlarni, obunachilar. Mana jonivorlar haqiqiy lubitillaridan keldi mana, toza simjullaridan keldi. Mazza qilib boqadigan variantidan keldi mana egizlarni, obunachilar mana. Onalari ham o'sha haqiqiy o'ta bo'ylari ham katta kattalardan keldi. 80 bo'ylari, obunachilar mana. Obunachilar ko'ringlar mana, maza qilib boqadigan variantidan keldi. Bolalari ikkinchi qorin, uchinchi qoringa tuqqan, obunachilar. Qo'ylar qari qo'ymasa, obunachilar mana. Mana obunachilar ko'ringlar. Kanalga obuna bo'lmalar, obuna bo'lib, like bosib, qo'llab-quvvatlab turganda otasiga ham rahmat, obunachilar mana. Ko'ringlar, haqiqiy qo'ydi, haqiqiy toza kashtanlaridan keldi mana, ko'ringlar. Jonivorlar qaranglar mana, obunachilar. Video jo'natda kamchiliklar bo'lsa oldindan uzr. Sog' bo'ling, salomat bo'ling, obunachilar.